Universal Pro Max'ning obunachilari uchun Silverstone Monaco Pro antradardan ham tugagan edi, olib kelib qo'ydik. Silverstone Sochi'ni eslatib o'tamiz. Bugungi kunda multiradar yo'q vaqtida qimmat pulga antradar olib ishlatish shart emas. Oilangizga ishlatganingiz yaxshiroq. Antradar yo'q insonlar. Agar sizda aka-ukangiz, qalinroq do'stingiz или aniqroq dostoyni stoyt qiladigan aka-uka tanishingiz bo'lsa, sovg'a qilishga ham Monaco Pro Sochi'ni antradarlar bor. Narxi 1.100.000 dan 1 million so'm aksiyaga qo'yganmiz. Shatta bir ko'proq tushadigan aka-ukangizga olib qo'yib bersangiz bo'ladi. Eslatib o'taman. Sochi'miz ham Monaco Pro'miz ham multiradarda aytadi. Bu antradarda men 88 bilan multiradarga solishtirib, multiradardan 88 dan multiradarda ertachiroq aytgan videosini qo'yganman. Va kerak bo'lsa, yana shunaqa video olib bera olaman deb katta gapira olmayman. Chunki multiradar yo'q, videosi bor zato. Mana shundan bitta olib, oshnog'ingizga sovg'a qilsangiz bo'ladi. Eli arzonroq antradar so'raganlar uchun javob beraman. O'zingizda aybingiz bilan tushmasangiz, bironta ham kameraga tushmaysiz. Bu ayrim antradarda uxlab qolmaydi. Hammasi bazaga kiritilgan signaturli radar bo'ladi. Baza orqali ham signaturni ham aytadi. Hamma O'zbekistondagi antradarlarni aytib beradi 360 dan boshqa. Endi mana bu antradarlarimiz o'zimni hojakalarim uchun, 16 ta hojakam uchun olib kelib qo'ydim. Bittasi Albek Hojibga, bittasi Farruh Hojaga, bittasi Maqsud Hojaga, bittasi Farruh Hojib dadasiga 4 ta sotilgan. Qolgan hojakalar 12 tani qoldi. Yangilik video registrator bor. Agar sizda mashinangiz qimmat mashina bo'ladigan bo'lsa, aynan shunisidan qo'yishingiz kerak. Sportni holat, mashina qirilgan, chizilgan. Video telefoningizga video orqali Wi-Fi orqali ulasa ham bo'ladi. Ikkita Elena usletel. Siz tushunishingiz uchun hojaka Elena usletel Dopplerda gibridga Doppler edition qilib ishlab chiqarib qo'yishdi. Hojaka narxi 250. Shu 250 shuni olsangiz Qarshi shaharcha bepul dastavkamiz bor. Sog' shavit, omon shavit.